Davlat soliq qo'mitasi tomonidan tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan avtomatlashtirilgan dasturlar ishga tushirilmoqda. Bu orqali korrupsiya va yashirin iqtisodiyotning oldini olishga erishilyapti. Shu bilan birga tadbirkorlar faoliyatiga asosiy aralashuvlar cheklanib, qog'ozbozlik va ovoragarchilikka barham berilyapti. Hozirgi lavhamiz yil boshida ishga tushirilgan tahlika-tahlil dasturi haqida. Tahlika tahlil dasturi insofli soliq to'lovchilarni qo'llab-quvvatlash va ularning faoliyatiga asossiz aralashuvlarni cheklash, shuningdek xatarlarni tahlil qilish natijalaridan kelib chiqqan holda tadbirkorlik subyektlarini tekshiruvdan o'tkazish uchun ishlab chiqilgan avtomatlashtirilgan tizim bo'lib, u xo'jalik yurituvchi subyektlarni mezonlar asosida xavflilik darajasiga qarab 3 ta segmentga, ya'ni yashil, sariq, qizil yo'laklarga ajratadi. Xavflilik darajasi past bo'lgan yashil yo'lakchadagi korxonalarga nisbatan hech qachon soliq tekshiruvlari amalga oshirilmaydi va ularga yuqori darajadagi soliq xizmatlari ko'rsatiladi. Xavflilik darajasi o'rtacha bo'lgan sariq yo'lakchadagi soliq to'lovchilarga nisbatan faqat kameral soliq tekshiruvi amalga oshiriladi va ushbu korxonalarga xato kamchiliklarini bartaraf etish bo'yicha hisobotini tuzatish imkoni beriladi. Soliqlarni to'lashdan bo'yin tovlash, buxgalteriya hujjatlari va hisobvaraq fakturalarini soxtalashtirish holatlari aniqlangan xavflilik darajasi o'ta yuqori bo'lgan qizil yo'lakchadagi korxonalarga nisbatan tekshiruv tadbirlari amalga oshiriladi va ular doimiy nazoratda bo'ladi. Tizim 2020 yil boshida ishga test rejimida ishga tushirildi. Dasturga hozirgi vaqtda 90 ta mezon kiritilgan. Yil boshida o'tkazilgan dastlabki tahlil natijalariga ko'ra qizil yo'lakka tushgan, ya'ni soliq to'lashdan qochish xavfi yuqori bo'lgan subyektlar soni afsuski juda ham ko'p edi. Hozir esa soliq organlari tomonidan tadbirkorlik subyektlarining muammolarini o'z vaqtida o'rganib, ularga ko'maklashib, qonunchilikda belgilangan tartibda o'z hisobotlarini yuritilishida ko'maklashganligi natijasida qizil yo'lakdagi subyektlar soni keskin kamaydi. Tahlika tahlil dasturi insofli soliq to'lovchilarni qo'llab-quvvatlash, ular faoliyatiga asossiz aralashuvlarni cheklash bilan bir qatorda soliq nazoratini amalga oshirishning shaffofligini ta'minlaydi. Bu o'z navbatida yashirin iqtisodiyotning qisqarishi va korrupsiya holatlarining oldini olishga xizmat qiladi.